Endi qarangki, bir kun uyda o'tirib biz mehmonxonada deydi. O nevaram gaplashib turib, opoqa debdi, ha, xudo sizni ko'radimi debdi. Yosh bola ekanda, ha. Buvamni ham ko'radi, ha, buvingizni ham ko'radi. Nari opoqimni ham, ha, nari opoqingizni ham, asalvam, asalvingizni ham, akamni ham, akangizni ham, ayamni, ayangizni ham, dadamni, dadangizni ham, opamni, opamni ham, jijini ham, jijini ham ko'radi desa, sizni daqingizni ham ko'radimi debdi. Nos. Qarayda. Uchta harfdan iboratda u. Nos. Hali tushunmaydiganlar ham ko'pda. Nos nimaligini bilmaydi, chunki hammamiz bilamiz, Xudodan qo'rquvchiroq biz. Nos. Zo'r joyda turadi-da u. Ehtiyot qo'riqchisi ham bor-da. Odamlarga ham hayronsiz. Bir kun bir joyga bir odam bilan kirib ketyapti. Orqa cho'ntagiga qo'lini solib, keyin yana yuvdi. Tinchlikmi desam, orqa cho'ntagimga nima bo'ladi, yuvib oldim. Ha. Endi ko'rib oldim, oldi cho'ntagidan olib, bunday qildi. Yetdi, orqa cho'ntagi bilan oldi cho'ntagida nima farqi bor? Orqa cho'ntakka qo'lingizni solvdingiz deb yuvyapsiz deb. Oldi cho'ntagida turgan quruqchilik bor joyda yonidagini olib, yana og'zingizga solyapsiz. Ey qora aka deydi. Haqiqatda orqa cho'ntakka qo'lni solyapti. Lekin oldi cho'ntagidagini olib o'tyapti. Nima farqi bor oldi bilan orqa? Shunchalikka borilganda opoqa debdi, sizni minaqingizni ham ko'radimi debdi. Ha desam, ye xudoga ko'rsatib qilasizmi deydi. Qarang, xudoga ko'rsatib qilasizmi xudo qaytargan ishni? Qarang, xudo qaytargan ishni xudoga ko'rsatib qilasizmi degan ma'noda xudoga ko'rsatib qilasizmi degan og'zida turibdi gapi. Ha desam, yo'q desam, sizdek katta odamni xudo ko'rmaydi-yu, men yosh mani ko'radimi degan gapi ham yana turibdi. Aqabaqa qilib tashqariga chiqarib yordim-da deydi. Chiqarib yorib, rosa yig'lab nosqovoqni maydalab tashadim. 35 yilmi, 40 yil chekkan edim deydi. Chekmayapman, 2 oy bo'ldi. Bosh og'rig'i ham yo'q, qichish ham yo'q deydi. Hali vos-vosga o'xshab qolishlar ham yo'q. Nimaga desam, xudoni ko'rishidan ko'ra qarang, xudoni ko'rishidan ko'ra qattiqroq insonga narsa yo'q ekan deydi. Tashavordim qora aka deydi. Bitta yosh bolaning nimasi bilan?